Mister, sen 5x'ni қазір осы. Mana bu 3x ham испытание, akalar. Bitta sovg'alarning 3 barobar aniq o'tadi. Mana bu испытание, mana bu ham испытание. Mana bu 3x ham испытание. Bitta sovg'alarning 3 barobar aniq o'tadi. Akalar, qo'ydi, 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 otadi. Qo'ydi, otadi, qo'ydi, otadi, qo'ydi, otadi. Voy, бля. Fatih! Ma, красавчик Al-Fatih! Mister, mister, voy, от души, mister, rahmat. Ko'labek, rahmat. Ket, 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 ket. Давай! Abdullo Voy, бля, tog'am! ket, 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 ket. Voy, Serik, от души kirib ketdi, брат, 26 qutlu bo'lsin, Serik. Хорош. Бля, otyapti, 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 Rahmat, братан. Akalar, Нормально, нормально, нормально. Akalar, comeback yasaymiz. O'yindan oldin katta gapirmaymiz. O'yindan oldin katta gapirmaymiz. 2-0, брат lar, hamma birlashib. Al-Fatih Abdulloh tog'am! Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Keldi. Давай! Так, bismillah. Так, ну братан, өзіңіз қылады, братан, қазір 3x 30 секунд бересіз де, өзіңіз қыласыз. 5x yutsak beradi, aka. 5x yutsak beradi. Hozir bizda 5x yo'q. Bitta победа olaylik, bizda ham 5x bo'ladi. Bittasida gap. Bitta g'alaba o'zi 5x'imiz bor. Hamma bittadan gul. Ketdik. Hamma bittadan birlashib ketdik. 3x! Ketdik! Bobolar, 3x. 3 barobar. 3 barobar, oz-ozdan sabradi. Oz-ozdan. Блядь, 5x qo'ydi. 5x qo'ydi, otadi. 5x katta o'tadi, давай! Serik, от души, Serik, Katta o'tadi, 3x. Birlashib oz-ozdan, Kirмеген, үш birlashib, кірген давай! Достар, кірмеген, үш кірген бес. Коля Бәке, рахмет, Коля Бәке кірді. Voy, блядь. Ay, jan. Voy, бля. Ебай, ну не істеп жүрдің? Базар жоқ, ё-моё. Бля, мен тыштым ау бүгін от души, бля, натурмен ше, рахат қой. 5x'imiz yo'qmi? E, bir dona bilan tishimizni kovagida bo'lsa ham. Bir dona, akalar, oxirgisi bo'lib qolmasin. Oxirgisi bo'lib qolmasin. Блядь, испытание da bosish kerak edilar скорость da. Скорость da bosish kerak edi bilan shotam katta разница bo'lib ketdi. O'raman, ey, uyqungni buzib yuboraman, ey, o'zingdan ketma. O'zingdan ketma, ey, qulvatcha, o'zingdan ketma. O'zingdan ketma. Xolang nomiga sizga o'raman. O'zingdan ketma, bilan. Сарт, сарт, сарт. Стройщик. Сарт. Сарт. Оленский. Сағат неше болды өзі? Әй, мен батыл көрдім мен. Ә, бұл батыл ма, не болды? Е, ұйықтап қалыппын ғой, ёпта, мен. Е, мен қалай жеймін тастадым ғой, төбені тұр дейді. Батыл ма, не бұл, кейін? Qul. Ey, qul. Братан, ноунейм, братан, от души, ноунейм. Е, Серік аға, рахмет. Коля, братан, мистер Дельфин от души. Ey, qul. Gapim eshit. Gapim eshit. Дух ing yetami на любой задание bugun 22:00. Дух ing Qachon? Bugun. Bugun. Kechga 22:00. Qozoq o'zbek vaqti bilan. Дух ing yetami? На любой задание. Soch olib, qash olib, soqol olib, butilkaga o'tirib, любой. Любой. Дух ing yetami? Е, мына бітсін да, ана ол ай бітсін да, ораза бітсін да. Ro'zani заставка, ro'zani подставка qilma. Sochingni oluvga, sochingni, qoshingni, soqolingni oluvga ro'zani daxli yo'q. Sen kunda o'zi butilkaga o'tirgan ko'tsan. Сардор, ораза ай бітсін. Дух ing yetami? Дух ing yetami? Рамазан айын давай бір свой. Men senga boshqacha savol berdim, sen menga boshqacha javob beryapsan. Дух ing yetami deyapman. Bugun 22:00 da дух ing yetadimi? Kecha bitta endi qilmagan holatim, xo'rlamagan joyim qolmadi. Bugun 22:00 da. Менің дух ым жетеді, бірақ ораза айын сыйлайық. Лучше бүгін мехман батыл қылайық, әкесінің аузы. Nima u mehmon bor? Мехман ай, қайырымдылық батыл bitta she'rga бүгін қылайық. Давай, давай, сонда. Qildik-ku o'tganda. Bitta she'rga qildik-ku. Boshqacha Қазір yangi, осындай қылайық. Boshqacha gap. Билетке ойнайық. Menga qara. Қайырымдылық батыл. Menga qara, gapimni eshit. Menga qara. Ораза айын сыйлайық, Сардор. Ертең ораза бітсін, бастаймын харом, бастаймыз харом батыл шеш. Menga qara, gapimni eshit. Menga qara. Мужик misan? Я мужик. Мужик misan? Men kecha qaytdim TikTokka. Men kecha qaytdim. Men hali bu sen bilan ulanishim, meni ikkinchi odamga ulanishim bu profilim. Hech kimga ulanganim, hech kim bilan yuzma-yuz hali chiqqanim yo'q. Meni дух im yetadi. Bugun kechga O'zbekiston vaqti bilan 22:00 da. Ha? Қайырымдылық батыл. Ehson battle. Ehson батыл, to'g'ri, ehson battle. Bu ham katta foyda, xalqqa foyda. Okey. Просто харом Рамазан айтты, Рамазан білесің ғой. Okey. Qara eshit. Бүгін сағат нешеде, 10-да ма, Алла қаласа, бүгін? Bugun 22:00 da men senga вызов taylab video solganman. Sen menga ответ qilsang, bugun 22:00. Менің өзіме сал видеоны, личный сал өзіме, түсіндің ба? Men senga video solganman. Сен ана видеоңа сен бәрін қосқансың, ақ пен қара қоспа, маған сал личный видео, маған өзіме, маған. Всё.